Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz ko'chirma va o'zlashtirma gaplar. Bilasizlar, o'zbek tili ma'noga asoslangan til bo'lganligi sababli, ingliz tili esa shaklga asoslangan bo'lganligi sababli bir-biridan bu gaplarni yasalishi va o'zlashtirilishi farq qiladi. Shu sababli bu mavzuni alohida o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni o'zbek tili bilan ingliz tilini farklarını görüp çıkıp, işte farkları bu içe örgənədiyən bəsək, köçürmə gəlmə, özləşdirmə gəlmə eyləndirişdə xatoqa yoluqmayınız. Şundan gəlib çıxıb, demək, direct and indirect speech, direct and indirect speech sandı bu qaladır. Demək, köçürmə gəlmələr və özləşdirmə gəlmələr. Köçürmə gəlmə deyəni, bu özbəkdənlərdən biləsilər, demək, müallif gəlmə alaqda və ko'chirma ichida ko'chirma gapni o'zi alohida berilgan gaplar ko'chirma gaplar hisoblanadi. Bunda nima ko'chirma ichida o'sha so'zlov uchun nima degan bo'lsa, o'z holicha o'zgartirmasdan berilgan gap, muallif gapida esa o'sha gapni kim aytganligi belgilanadi. Masalan, so, Jane says berilib qo'yilyapti va ko'chirma ichida Jack speaks Uzbek fluently. Demak, Jane deydi. Jack o'zbek tilida ravon gapiradi yoki o'zbek tilini ravon gapira oladi ma'nosida bo'lyapti. Xuddi shu holatda, demak, buni o'zlashtirma gapga aylantirish qanday bo'ladi? Ingliz tilida Jane says bilan berilib, qo'shtirma ichida alohida berilgan gap bu qo'shma gap hisoblanmaydi. Alohida gaplar hisoblanadi. Buni qo'shma gapga aylantirish uchun, demak, verb va qo'sh tirnoqlar olib tashlanadi va vergul qo'sh tirnoqlar olib tashlanib, o'rniga bog'lovchi ikkita gap orasiga bog'lovchi qo'yilib, ingliz tilida avvalgi darslarda aytganimiz bilasizlar, bog'lovchisiz ishlatilmaydi ingliz tilida qo'shma gap. Endi bog'lovchisiz bo'lishi mumkin bo'lgan holatlari, aslida bog'lovchi bor-u, lekin tushib qolishi mumkin bo'lgan bir nechta holatlari bor. O'shalardan biri bu yerda z bog'lovchisi ishlatilgan paytda, demak, ba'zi o'rinlarda tushib qolish holatlari ham uchraydi, xato bo'lmaydi tushib qolsa ham, lekin aslida bor hisoblanadi. Vergul bilan qo'shtirmalar olib tashlanadi va nima o'zlashtirma gap yasaladi. Jane says that Jack speaks Uzbek fluently. Demak, Jane deydi, Jack o'zbek tilida ravon gaplashadi. Jane'ning aytishicha yoki Jane deydiki desagan bo'ladi yoki bo'lmasa Jane Jack o'zbek tilida ravon gaplashishini aytadi deb tarjima qilsak bo'ladi. Shuning uchun ham esingizda bo'lsa, avval o'sha seyni tarjimasi haqida gapirgan paytimizda ham sey aslida o'zbek tiliga demoq deb tarjima qilinadi. Faqatgina mana shu holatda o'zlashtirma gap holatida aytmoq tarjimasiga ega. Boshqa payt faqat demoq deb tarjima qilish kerak. Faqat o'zlashtirma gap ularni bosh gapida kelgandagina aytmoq tarjimasi bilan ishlatiladi deb aytilgan sizlarga. Bu, demak, o'sha ko'chirma gap bilan o'zlashtirma gap holati. O'zlashtirma gapni endi qoidasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, o'sha muallif gapi, vergul, ko'chirma ichidagi gap, alohida berilgan ikkita gapni qo'shma gapga aylantirish uchun ishlatiladigan struktura shakli hisoblanadi. Demak, kimdir gapirgan gapni o'z holicha emas, o'zlashtirib aytilgan gap, demak, o'zlashtirma gap hisoblanadi. Bu o'sha ko'chirma gapni shakliga qarab turib, masalan, aytaylik, qo'shtirma ichidagi gap qanaqa gap turiga kirishiga qarab turib, to'rt xil bo'ladi. Ya'ni gap mavzusini sizlar bilan o'rganganmiz. Demak, gap mavzuiga ko'ra to'rtga bo'linadi. Demak, eng ko'p ishlatiladigan birinchisi darak gaplar, keyin so'roq gaplar, uchinchisi, demak, so'zlar gaplar, ya'ni uchinchisi buyruq gaplarga berilgan buyruq gaplar va oxirgisi undov gaplar yoki bo'lmasa so'zlar gaplar deb o'rganganmiz. Mana shu gapni turiga qarab turib, o'zlashtirilayotgan paytda to'rt xil shaklda o'zlashtirilishi kerak bo'ladi. Shu bo'yicha bugun hozir asosiy qoidalarni ko'rib chiqamiz. Demak, eng ko'p ishlatiladigan gap dedik, ko'chirmoq ichida darak gap bo'ladigan bo'lsa, qanday shaklda o'zlashtiriladi?
Demek boş gap kesimi haber manasındaki fe'l bo'lish kerak bo'ladi o'zlashtirma gapda. Ko'chirma gapda nima bo'lgan bo'lsa bo'lsin, farqi yo'q. Asosiysi o'zlashtirma gapda uni haber manasidagi fe'llarda eng ko'p ishlatiladigani, demak, say, agar bu yerda kimga aytilgani bo'lmasa, say tuzi bo'yi deganda bo'lmasa, say'ni o'zi qatnashishi mumkin. Agar say to'ldiruvchi bo'ladigan bo'lsa, o'rniga bu almashadi fe'l yoki otib olmoq bilan yoki xabar bermoq ma'nosida inform berib qo'yish mumkin yoki darak gap shaklida berilgan bo'lsa promise so'zi yoki persuade so'zi yoki bo'lmasa o'sha darak gap shaklida berilgan bo'lsa boyagi invite, advise kabi fe'llar ishlatilishi mumkin. Muhimi, demak, bu yerda qo'shtirnoqchidagi gap iga kesim to'ldiruvchi hol shaklida iga kesim to'ldiruvchi hol shaklida oxirida nuqta bilan berilgan gap bo'lishi kerak. Ya'ni, demak, oxirida nuqta bilan tugagan va egasi ham kesimi ham bor bo'lgan gaplar o'zlashtirilayotgan paytda, demak, bosh gapning kesimini xabar ma'nosidagi fe'llardan birini qo'yib, bog'lovchisi yo'qsa bo'ladi. Yoki zid tushib qolishi mumkin deb aytilgan sizlarga, demak, bog'lovchisiz bo'la oladi. Undan keyin ergash gapini ishlatamiz. Misol uchun aytaylik, she said to the boy, u bolaga dedi, he had spent all the money by that time. U bu paytga borib hamma pulini sarflab bo'lgan edi, ishlatib bo'lgan edi. Deyapti. Endi shuni o'zlashtiradigan bo'lsak, u bolaga u o'sha paytga borib hamma pulni sarflab bo'lganligini aytdi deb aytishimiz kerak bo'lgan holatda, demak, say to to'ldiruvchi o'z holicha o'tolmaydi. O'zlashtirma gapga, shuning uchun ham she said to the boy, she told the boy bo'lib o'tyapti. Demak, kimga aytganlik say bilan to prezent bo'ladi, tell bilan esa predox ishlatiladi. Sababi o'sha o'tmayotgan sizlarga aytganmiz, uning ikkinchi qoidada majhul nisbatan o'zida tell o'zidan keyin ikkita vositasi to'ldiruvchi olaveradigan fe'l hisoblanadi. Bu yerda endi to'ldan keyingi the boy bu birinchi to'ldiruvchi, z'dan keyin keladigan gap esa ikkinchi to'ldiruvchi hisoblanadi. Bilasizlar, demak, o'zlashtirma gaplarning barchasi to'ldiruvchi ergash gapni qo'shma gaplar hisob qiladi. Demak, ortida kelayotgan gap bosh gapni kesimiga to'ldiruvchi vazifasini o'tab beradi. Shu sababli ham, demak, bu yerda tell'dan keyin bitta emas, to'ldiruvchi ikkita bo'lib hisoblayveramiz. Ya'ni, the boy birinchisi bu bosh gapni tarkibida, ikkinchisi esa, demak, gap tarzida ikkinchi to'ldiruvchi bo'lib ishlatilyapti. Xo'p, bu yerda o'sha shakl berilgan bosh gap kesimi xabar ma'nosidagi fe'llardan biri bo'ladi. Egadan keyin, demak, say, tell, tell kelganda boshqalardan aniq farqi bor, otalmoq bilan kelish kerak. Inform, promise, persuade kabi fe'llardan biri kelib, undan keyin ergash gap boshlanadi. Ergash gap boshlanishida bog'lovchi bo'ladi. Bog'lovchi bo'lsa z bo'ladi yoki z tushib qoldirsak, bog'lovchisiz darhol ega kesim to'ldiruvchi holga ketaveradi, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi gap. Hali buni keyingi darslarimizda o'sha qo'shtirnoq ichidagi gapni zamon shakli qaysi bo'lishiga qarab turib, agar muallif gap kesimi hozirgi zamonda bo'lsa o'zgarishsiz qolishi, o'tgan zamonda bo'lsa muallif gap kesimi bir zamon qayga surilishi haqida keyingi darslarimizda hali aytamiz. Hozircha o'sha qo'shtirnoq ichidagi gapni o'zi qanaqa gapligi haqida so'z yuritamiz. Ikkinchisi, demak, so'roq gap bo'lsa, qo'shtirnoq ichidagi gap so'roq gap bo'lsa. So'roq gap degani, ya'ni oxirida so'roq belgisi bor bo'lgan gap qo'shtirnoq ichida kelgan bo'lsa. Demak, bu ikki xil bo'lishi mumkin dedik. So'roq gapni mavzusida eslarda bo'lsa aytganman. Demak, so'roq gaplar ingliz tilida aynan bir necha shakllarga bo'linadi. O'zbek tili ma'noga asoslangan til bo'lganligi sababli uni alohida shakllarga bo'lib o'rganib o'tirmaymiz, faqat ma'nosiga kelib aytishimiz mumkin ba'zi holatlarda. Ingliz tilida esa shakllar, demak, kamida bir nom ortiq turlari bor deb o'sha turlar haqida gaplashganmiz. Ingliz tilidagi o'sha so'roq gaplarni turlari asosan ikkitasidan yasaladi. O'zi asli umumiy so'roq gaplardan boshlanadi. O'zbek tilida oxiri n bilan tugaydigan so'roq gaplar, o'sha n bilan so'roq tugaydigan umumiy so'roq gaplardan maxsus so'roq gaplar, ya'ni gapdagi qaysidir gap bo'lagiga berilgan so'roqlar
sürat izleyen burada bekleyemez. İşte tutuluşu var mı? Ama şu ikkala sürat yerlerden kalgen sürat yerler türler yani yasalarda şunu düşünüyorum izleştirirken peyde. Fakat iki kıl kırılma etibar bağırsa yeter. Yani kuşturmakçı değil yani. Umumi sürat yerlerse başka kıl yani bunda bağırmışsa meyken manasındaki if yok ki vez işlemler. Bir de if ne eğer manası yemez desen çıkarmaysa if ne eğer manası da yemez dediğine oldu dahi başka bir kesimden sürah manasında ifeli geldiğinden bir olamız. Demek ki if ne kendi tercüme kılmışsın. Yok ki özel bir şey atılışı mümkün. Bunların kitap böyle bir şey sebep. Bunların yani özünde faydaları var. Mesela if ne bazı oralarda işte eğer manasından farklılaş için yaşısı vezde koyuyor makul öyle bazı oralarda asosiy farklı ise iki de ne eken manasında iki de sinyonun varlığı bir sebep. Demek ki özel demek bu bazı holatlarda qo'shma gapirma sodda gap yasash imkoni ham bor. Vezda shu holatda boshqa so'z turkumi ham faqat bog'lovchi emas, boshqa so'z turkumi ham bo'la olganligi sababli, demak, if ga yordamchi sifatida men ekan ma'nosida bog'lovchi bo'lib u ham ishlatila oladi. Demak, bu yerda qo'shtirmoqchidagi gap oxiri so'rov belgisi bilan tugan. Gap boshida katta harf bilan so'rov yasovchi fe'llar 44ta so'rov yasovchi fe'llar bor edi, bilasizlar. O'shalardan biri gap boshida katta harf bilan yozilgan bo'lsa, demak o'shanga yarasha bog'lovchisiz if yoki vaza qo'yilishi kerak bo'ladi. Bog'lovchisiz qo'yish imkoni yo'q so'rov gaplarni o'zlashtirayotgan paytda. Agar qo'shtirmoqchidagi gap so'rov gap bo'lib, ya'ni so'rov belgisi bo'lib, oldida so'rov so'zlardan biri kelgan bo'lsa, ya'ni who, what, how, which, when, where, why, whom va boshqa so'rov gaplar mavzusida aytilgan maxsus so'rov so'zlar bor-ku, o'shalardan biri kelgan bo'lsa, unda o'sha so'rov so'zini o'zi bog'lovchiga aylanadi. Buni ham olmosh mavzusida bog'lovchi olmoshlarda yana qaytib aytamiz. Shu o'rinda o'sha eslatishlarimizga to'g'ri keladi. So'rov so'zlar tarjima qilinuvchi bog'lovchiga aylanadi. O'zbek tilidan farqli ingliz tilini qo'shma gaplarda bog'lovchi vazifasida keladigan ba'zi mana shu holatlarda keladiganlari ergash gapda sintaktik vazifani ham bajara oladigan bog'lovchiga aylanadi. Sababi aslida ular nima alohida qo'shtirnoqchidagi gapni gap bo'lagi bo'lgan va o'zlashtirilgan paytimizda ham ham bog'lovchi ham ergash gapni gap bo'lagi bo'lishiga to'g'ri kelib qoladi. Undan tashqari ba'zi bog'lovchilar masalan who, when, where, why, whom, which da otdan keyin darhol kelganda tarjima qilinmaydigan bog'lovchi bo'lib, buni ham gapda sintaktik vazifaga ega bo'lib qoladigan holatlari bor edi. Mana shu holatlardan biri. Endi bizada o'zbek tilida bu odatda qo'shma gap deb hisoblanmaganligi uchun tilimizda ma'noga asoslaganimiz uchun o'zbek tilida bu muammo tug'dirmaydi. Ingliz tilida esa shaklga asoslangan bo'lganligi uchun bu yerda o'sha alohida shaklga qarab turib qo'shma gap deb hisoblanishiga to'g'ri keladi. Demak, ikki xil so'rov gap bo'lganda ikki xil bo'lar ekan. Agar so'rov yasovchi fe'l katta harf bilan gap boshida kelgan bo'lsa boshqacha, so'rov so'zini o'zi gap boshida kelgan bo'lsa, demak o'sha so'rov so'zini o'zi bog'lovchi bo'lishi bilan ikki xil tarzda o'zlashtirilishi kerak bo'ladi. Demak, bunda aytilganda bosh gap kesimi, bosh gap kesimiga e'tibor qilish kerak bo'ladi. Ko'chirma gap bo'lgan holatda qo'shtirnoqdan tashqaridagi kesim demak istalgan so'z bo'lishi mumkin. Bu demoqon bo'lishi mumkin, aytmoqon bo'lishi mumkin yoki o'sha so'ramoq ma'nosidagi so'rov ma'nosidagi fe'ldan kelgan bo'lishi mumkin. Lekin o'zlashtirmaganda bu demoq aytmoqlar ishlatila olmaydi. O'zlashtirilayotgan paytda albatta ular o'sha bosh gap kesimi demak agar kimga aytilayotganligi bor bo'lsa, masalan, says to the boy bo'ladigan bo'lsa, as plus atalmoshga o'zgarish kerak bo'ladi. Agar say ni o'zi keladigan bo'lsa, want bilishga qiziqmoq, hayron bo'lmoq, want to know bilishni xohlamoq, inquire qat'iy so'ramoq, question so'rab turmoq, so'ramoq ma'nosidagi kesimlardan biri bo'lishi kerak bo'ladi bosh gap kesimi. Demak, ergash gapni boshlayotgan paytimizda albatta bog'lovchi qatnashishi kerak edik. Umumiy so'rov gap bo'lsa qo'shtirnoqchidagi ne ekan ma'nosida if vaza qo'yib, keyin qo'shtirnoqchidagi gapni aytamiz. So'rov so'z bilan boshlangan bo'lsa, o'shani o'zi bog'lovchi bo'ladi va undan keyin keladigan, kelayotgan gap darak gap shakliga aylanadi. Sababi bizlar
İngiliz tilida da aytganimiz gap mavzusida ergash gapda so'rovga bo'la olmaydi. Faqat so'rovga bosh gapni yozadi. Bosh gapdagina so'rovga bo'la oladi, ergash gapda so'rov shakli bo'la olmaydi. Darak gap shakliga aylanadi. O'zbek tilida ma'nosiga asosan qarasak ham o'sha bu darak gapga aylanishi kerak bo'ladi. Masalan, she says does Jake speak English Uzbek fluently bo'lyapti. U deydi, Jake o'zbek tilida ravon gaplashadimi? Deyatken gapni u Jake o'zbek tilida ravon gaplashadimi ekanligini bilishni xohlayapti. Deyapti, ya'ni bilmoqchi, wants to know. Ya'ni bu yerdagi says wants to know ga o'zgarishi shart bo'ladi. Yoki wants to know o'rniga masalan want deb qo'ysak bo'ladi. Want bilan want to know o'zidan keyin to'ldiruvchi kelmayotgan holatda bemalol ishlatiladi. Want deb want to know bilan o'sha say o'rniga yoki boshqa xabar ma'nosidagi keldi o'rniga. Bu endi say to somebody bo'layotgan holatda she says to the boy what had he spent by that time. U bolaga deydi, o'sha paytga borib u nimani sarflab bo'lgan edi degan gapni yuzlashtirayotgan paytda she asks the boy, ya'ni says to the boy, asks the boy o'zgaryapti, what he had spent by that time. U boladan o'sha paytga borib u nimani sarflab bo'lganligini so'raydi deyapti. Bu holatda o'sha say to asks bo'lib o'zgaryapti. So'roq so'zini o'zi bog'lovchi bo'lyapti. So'roq gapda aytganimiz egadan oldinga so'roq asochi keldi o'tganda qaytib joyiga o'tadi. Birinchi gapda esa do does deb o'zi present simple bilan past simple'ni yasash uchun yo'q joydan olinganligi uchun qaytib yana yo'qoladi. Nara gapga aylanayotgan paytda. Xuddi shunday qilib, demak, so'roq gaplarni o'zlashtirish mumkin ekan. Uchinchisi endi buyruq gaplar. Agar qo'shtirnoqchidagi gap buyruq gap bo'ladigan bo'lsa, demak, buyruq gap bo'ladigan bo'lsa yoki qo'shtirnoqchidan undov gap bo'ladigan bo'lsa, odatda qo'shma gap yasalmaydi. Sodda gap yasaladi. Unda, demak, ikkita gapdan bitta gap hosil bo'ladi bu holatda. Endi buyruq gapni o'zi ham o'sha buyruq gap mavzusida aytganmiz. Mazmuniga ko'ra va shakliga ko'ra ham farq qiladi. Demak, buyruq gapni o'zi hech qanaqa qo'shimchasiz berilgan bo'lsa, u qo'pol gap hisoblanadi. Buyruq gaplar qo'pol gaplar bo'lgan holatda u faqat rasmiy holatlarda odatda ishlatiladi. Og'zakidan yoki boshqa holatda ishlatilayotgan paytda rasmiy bo'lmagan holatda o'sha buyruq gapni iltimos gapga aylantiriladi. Iltimos gapga aylantirish, demak, gap orasiga yoki boshiga please so'zini qo'shish bilan yoki bo'lmasa oxiriga will you won't you qo'shish bilan yoki bo'lmasa buyruq gapni umumiy so'rov gap shakliga aylantirib egasi you bo'lib can could will would'dan bilan so'rov asoschi fe'l bo'lishi bilan buyruq gapni iltimos gapga aylantirilar edi. Mana shu holatda qo'shtirnoqchidagi buyruq gapni o'zi bo'ladigan bo'lsa kesin boshqa ba'zi bir fe'llar bilan bu buyruq gapni agar iltimos ma'nosida bo'ladigan bo'lsa o'shanga yarasha boshqa fe'llar bilan ishlatiladi. Bu yerda berilyapti, mana bu o'sha buyruq gapni o'zi. Demak, Jane Jake'ga deydi, o'zbek tilida ravon gap. Xuddi shu holatni o'zlashtirayotgan paytimizda kesimni, demak, tell bilan o'zlashtirishimizga to'g'ri keladi. Aytmoq qilib, demak, o'sha buyruq bergan ma'nosida ham kela olayotgan tell esasida bo'lsa aslida man darak gapni o'zlashtirayotganda keladi, lekin bu yerda buyruq ma'nosida keladi. Agar qo'shma gapni boshqa gapda kelsa, u demak darak berayotgan gapni bildiradi. Agar sodda gapni boshqa gapda kelib, undan keyin demak to fe'l, not to fe'l keladigan bo'lsa, u holatda nima buyruq gapni o'zlashtirayotgan tushuniladi yoki odiy aynan buyruq bermoq kommand fe'llari bilan berish mumkin. Agar buyruq gap taklif ma'nosida bo'lsa, invite bilan agar maslahat ma'nosida bo'lsa advice bilan berilishi mumkin, lekin invite, advice bilan darak gapni o'zlashtirishda ishlatila oladi. Sababi darak gap bilan ham taklif qilish mumkin, darak gap bilan demak maslahat berish mumkin bo'lganligi uchun asosiy buyruq gapni o'zlashtiruvchilari tell, order, command hisoblanadi. Demak, o'zlashtirayotgan paytimizda bu nima
Jane tells Jack, say to hiç kaçan özelleştirme hayatta say to will wait by the way. Jane tells Jack to speak Uzbek fluently. Demek Jane Jack'e Uzbek dilinde ravon yapmışını aytadı, böyle yaptı. Endi agar iltimos ma'nosida bo'ladigan bo'lsa, uch xil dedik, uchalasini bir xilda o'zlashtiriladi. Masalan, aytaylik, Jane says to Jack, Jane Jack'ga deydi, speak Uzbek fluently, please. İltimos, Uzbek tilida ravon gapir. Speak Uzbek fluently, will you? Aslida won't you bo'lishi kerak edi, aytgan narsaga. O'sha buyruq gaplarni o'zlashtirayotgan paytda, disjunctive, ya'ni tag question asayotgan paytda, inkor shakli o'rniga bo'lish shakli ishlatilishining ko'p uchraydi. Aslida lekin so'rov gapi strukturasi bo'yicha will you emas, will you chaqirsin bo'lishi bo'lganligi uchun won't you bo'lishi kerak edi. Lekin o'sha psixologik nuqtai nazardan kelib chiqib, ko'pincha demak inkor emas, bo'lish shaklini o'zi ishlatilaveradi. Yoki uchinchi shakl aytdik. Can you speak Uzbek fluently? Xuddi shuni. Could you speak Uzbek fluently? Will you speak Uzbek fluently? Yoki would you speak Uzbek fluently qilib ham, demak, iltimos gapga aylantirish mumkin. U holatda demak, kesim, demak, ask plus atalmish kerak. O'zgarish mumkin. Beg o'tinib so'ramoq. Please, yoki bo'lmasam, please fe'li bilan iltimos qilib so'ramoq ma'nosida keladi bu yerda. O'zlashtirilishi mumkin bo'ladi. Boyagi qo'shtirmoqchilarga iltimosga o'zlashtirilayotgan. Shu uchala holatni ham bir xil qilib Jane asks Jack to speak Uzbek fluently. Jane Jackdan o'zbek tilida ravon gapirishini so'raydi yoki iltimos qiladi deb tarjima qilaveramiz. Lekin bitta holat bor, mana bu uchinchi holat. Demak, aynan umumiy so'rov shaklida bo'lganligi uchun, til shakliga asoslangan bo'lganligi uchun buni so'rov gap tarzida ham o'zlashtirish mumkin. Ya'ni bu yerda nima bo'lyapti? So'rov so'chiga gap boshlagan va oxirida so'rov belgisi bo'layotganligi sababli buni umumiy so'rov gapni o'zlashtirish tarzida ham, misol uchun, Jane asks Jack if he can speak Uzbek fluently. Jane Jackdan u o'zbek tilida ravon gapira olarmi ekanligini so'raydi deb ham tarjima qilish, o'zlashtirish mumkin bo'ladi. Demak, bu o'sha buyruq gaplarini o'zlashtirish holati. Endi buyruq gaplarni o'zlashtirayotgan paytimizda, demak, sodda gaplasak ekan, to qo'yilib, o'sha kesimdan keyin qo'shtirmoqchidagi gapni to fe'lidan keyin fe'l, to fe'l yoki ajnabiy fe'l bo'ladi, o'shandagi to fe'l kelishi holati bo'lyapti. Agar o'sha yerda agar inkor gap bo'ladigan bo'lsa, nima not to qilamiz. Not aslida faqat so'rov asosida fe'lga bog'lanadi. Agar kesim bo'lmagan fe'lni inkorligini bildirish kerak bo'lsa, unda so'rov asosida fe'lga emas, o'sha fe'lni oldidan notni o'zi ham ishlatilishi mumkin bo'ladi. Deylik, she says, bo'lib turib, don't come bo'lsa. Bo'ladigan bo'lsa, mana shuni o'zlashtirayotgan paytimizda not to come o'zgaradi, ya'ni she tells deyilgan bo'lsa, to'ldiruvchi qo'shib ko'rsatilar, masalan, me deylik. She tells me, demak, not to come. Bo'lib o'zlashtirishiga to'g'ri keladi. Yoki nima? Bu yerda o'sha don't, not to o'zgarish kerak bo'ladi. Fe'l o'zi bo'lsa, to fe'lga o'zgaryapti. Agar don't plus fe'l bo'ladigan bo'lsa, demak, don't not to ga o'zlashtirilishi kerak bo'ladi. Buyruq gapni o'zlashtirilayotgan paytda. To'rtinchi gap turib qo'shtirmoqchida undov gap, ya'ni oxir undov belgisi bilan tugaydigan odatda gaplar bo'ladi ko'pchiligi. Demak, undov gap yoki hayajon gap bo'ladigan bo'lsa, bu holatda ham qo'shma gap yasalmaydi. Ko'pincha ega kesim shaklida o'zlashtirib qo'yilaveradi. Undov gap ma'nosini ifodalovchi kesim bilan sodda gap yasaladi deyilyapti bu yerda. Masalan, deylik, bu endi ko'p uchraydigan emas. Jane says, yes I do. Jane deydi, ha, shunday qilaman. Bo'ladigan bo'lsa, demak, Jane agrees. Jane rozi bo'lyapti
Az böyle. Yani Jane answers in the affirmative. Jane bölüşü cevap verdi. Yani hadi cevap verdi. Manası bölüşü mümkün. Yani Jack said böyle degen buysa Jack sahip demek. Jack tarttı kılıp İGK'sini tarttı da özgürlük koyuş mümkün. Yani manası Jack said no demek. Bunun no yani istereceğim bu ayet yok geldiği sebebi demek. Jack refused, Jack rad etti. Yok olmasa Jack was negative. Jack salbi münasebette yedirdi. Üzleştiriş mümkün müylerdi. Bu işe darak yap bugende, sorak yap bugende, yok ki buyruk yap bugende, yok ki olmasa sayacağım yap bugende. Yok işe koştum avçıdaki yapını kendi halatada, kendi şekillerde özleştirme gerekiyor. Eylemlerin şarkıdaydı. Kimi manzumumuzda ise indi. Bana şu özleştirme gerekiyor. Payette kuşturma çizgi olmuşlarını, yok ki otlarını, yok ki olmasa payet signallarını, zarur gerekiyor. Payette örüncöy, ravişlerini, özgürtirme şirketi için hem yaklaşanımız bugünce şu.